Malibuga pul bor. XL olgan yaxshimi yoki Premier olgan yaxshimi? Hozir To'xtang, ikkalasi. to'xtang, Muhammad Rizo, Premier yaxshiligini hamma biladi-yu, nima qilasiz solishtirib? Aka, hozir o'zingiz ko'rasiz. Aka, Malibu XLda слепой zonasi bor. 100 talik тонировка da ham bemalol yuraverasiz. XLda слепой zonasi bo'lishi mumkin, lekin motori Xitoyniki bo'ladi. A Premierda bo'lsa haqiqiy корейский motor. Aka, Premierda потолок ini pul sarflab qoraytirdingizmi? XLda o'zi qoraytirilgan bo'ladi. Mashina olganingizdan keyin qanaqadir расход qilishingiz kerak-ku. Xo'p, lekin Premierda yo'q bo'lgan adaptiv круиз контроль, полоса удержания deysizmi, автостоп, автоторможение, sport rejimlarichi, ular yo'q-ku Premierda. Uka, XLda mayda-chuyda funksiyalari bo'lishi mumkin, lekin yuragida o'ti bor. Haqiqiy серьёзный akalar faqat Premier minadi. XLda akula antennasi kattaroq bo'ladi, oynani chekkasi заводской qora bo'ladi, aka. Lekin Malibu Premierda XLga nisbatan ходовой ancha yumshoq bo'ladi. Buni minganlar biladi. E, yana расход qilib oldini qoraytirdingizmi? XLda tayyor заводской qora chiqadi. Shuni tayyorini olib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Uka, to'g'risi to'ydirdingiz. Xalqni o'zi yaxshi biladi qaysi mashina zo'rligini. Keling, o'zlaridan so'raymiz. Kommentariyada Malibu Premier yoki XL deb yozib ketinglar. Va bu videoni Gentra minadiganlarga jo'natib qo'yinglar. Baribir undan keyingi etap Malibu XL bo'ladi-yu. Baribir Premier yaxshi. E,